Ota ona roziligi Allohning roziligidir. Otalarni qiblagohim degan. Ona demagan, onani jannatim degan. Jannat onalar oyog'i ostida. Otani yuziga kulib qarash 100 ming hajni savobini beradi. Seni o'zing ham, shu turishing ham, seni molu davlating ham hammasi otangniki aslida. Sen shu gapni aytganing uchun Alloh seni ko'r qilmayotgandan Allohga hamd bo'lsin, Allohga hamd bo'lsin, birodar. Lekin farzandim mana shunday ish qilishliklari oq bo'lishligiga sabab bo'ladi. Ey ko'cha, ey zamonaviy ilmni biladigan sen tirrancha. Sen kecha burningni oqizib yurganingda kim senga qaradi? Alloh taolo Qur'oni Karimda o'ziga ibodat qilishlikni buyurdi. Faqat Allohga ibodat itoat qilamiz. Allohga sig'inamiz. Allohdan so'raymiz. Va undan keyinchi ularni xizmatlarini har kun eng oxirgi kun qilyapman deb o'ylab oliy maqomga chiqarib qiling. Boshqa masalalaringiz bor, dunyoviy tashvishlaringiz bor. Qiynalgansiz, ota-onangizni oldiga olib kelmang birodar. İki qo'li telefonda na ovqat yeganimizni bilamiz, na o'g'limiz oldimizda turganini biladi. Kerak emas deydi bunaqa. Farz otamiz yoki onamiz aytayotgan gapini miyasida tanlayaptimi? Siz oqsiz birodar. Qayerga borsangiz boring. Bugungi juma amru ma'ruf soatlarida ota-ona roziligi Allohning roziligidir degan mavzu kelgan. Bu ham bo'lsa Alloh taoloni biz sizga bergan in'om irodasi bilan bugungi kundagi eng dolzarb mavzulardan. Aslida musulmon uchun, mu'min uchun, biz uchun, siz azizlar uchun ota-onaning roziligi, ota-onani hurmatini joyiga qo'yishlik, ota-onani e'zozlash, ota-onani sha'ni, obro'yi qanday, darajasi qanday ekanligini tushuntirishlik biz uchun uyatli. Aslida mu'min uchun buni tushuntirishlikni hojati yo'q. Mu'min o'zi tushunadi. Ota-ona kim? Qanday zot? Alloh taoloni ularga bergan fazlu karami qanday? Bugun biz ota yoki ona deyapmiz. Yoki bugungi kunda ularning ismlarini boshqalar qanday aytadi bilmayman. Lekin bundan oldingi zamonda ota demagan. Otalarini qiblagohim degan. Chunki buni ham tagida bir fazilat bor. Ona demagan, onani jannatim degan. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ahodislari bor. Al janna tahta aqdamil ummahat. Jannat onalar oyog'i ostida degan maqolni, bu hadisni biz ko'p eshitganmiz. Yoki ulamolarimiz marhamat qilib aytadilar, inson ertalab turib otasining yuziga bir tabassum qilmoqligi oddiy narsa. Ehson obormaysiz, ovqat bermaysiz, hech narsa qilmaysiz-da ertalab turib otamizning yuziga, onamizning yuziga bir tabassum ila qaraymiz. Assalomu alaykum deymiz, yaxshimisiz deymiz. Yaxshi yotib turdingizmi deymiz masalan. Yoki ertalab ularni hollaridan alohida tursak, xabar olayotganda shundaygina hech narsasiz kirib kulib qaramoqligimiz 100 ming tahajni savobini beradi. Otani yuziga kulib qarash 100 ming hajni savobini beradi. Bugungi yil 2023 yil bo'lsa, yilni 2023 yilni boshida birinchi hijriy yilda, yilda tug'ilgan bo'lsa ham, hozirgacha o'sha tirik bo'lsa 2023 ta haj qilgan bo'lardi. Haj yilida bir marta keladi. Otani yuziga bir ko'rilib qarash 100 ming hajni savobini beradi u. Bu insonning aqliga sig'mas darajada katta manfaat, katta savob. Uch narsa bor. Uch narsaga shunday harakatlanmasdan shunday qarab turishlik u ibodat. Masalan, masjidga keldik. Masjidga namoz o'qimasak, turib suralarni o'qib, ruku va sajda qilmasak savob bo'lmaydi. Demak, namozni savobini ola olmaymiz. Ihson berishlik uchun birinchi ishlash kerak.
İşləb, topib, ailədən, rüzgardan artırıb, ihsan qilsək qancha harakat? Va shu harakatdan keyin beriladigan narsa ihson va undan keyin savob bo'ladi. Uchta narsa bor. Oddiy qarab turgan holatda ham savob bo'laveradi. Birinchisi Ka'ba. Ka'baga shundaygina Allohning qudratini tafakkur qilgan holda qarab turish ham ibodat. Taqriban aytadilar bir qaraganda 25 savob. Ya'ni u bir qarash bir lahzada bo'ladi. Olimlarimiz aytadilar, bu endi sahihmi, nosahihmi bilmaymiz. Bir sekundda qarasak 25 savob. Bir minut demak 60 sekunddan iborat. Demak uni 25 ga ko'paytirishlik kerak. 60 ni 25 ga ko'paytirishlik kerak. Demak bu 1 daqiqani savob bo'ladi. Demak 1 soat qarab tursakchi. 10 soat qarab tursakchi. Yoki hajga, umraga borganlar ibodatdan charchab Ka'baga qarab tursa ham ibodat ketaveradi. Alloh unga savobni yozaveradi. Bu Allohning fazli bu. Allohning barakoti. Ikkinchisi ota-ona. Uni bir xizmatini qilmaymiz. Unga bir ihson bermaymiz. Ota-onaga bir yaxshilik qilmaymizda xuddi shunday tafakkur ila kulib qarab o'tiramiz. Savoblarimiz yozila boraveradi. Harakat qilmasak-da, boshqa bir ortiqcha ish qilmasak-da, otamizni, onamizni oldida bo'lib turib, ularga xizmat qilmasdan kulib qarab yonlarida turishlik ham savobimizni ziyoda qilib boraveradi. Va uchinchisi esa Qur'on. Qur'ondan ko'zlari charchab dam olishlik uchun ham Qur'onni oldiga ochib, Qur'onga qarab turgan odam ham uning ham savobi ketaveradi. Alloh taolo unga savob beraveradi. Bugungi kunda Ka'bai Muazzamaga, umraga borganlar Ka'bani qanday ehtirom qilishadi? Oyoq kiyimlarini yechib, sumkalarimizga qo'yib, Ka'batulloh haram atrofiga kiramiz. Uni aylanamiz, tavof qilamiz. Har bir qaraganda bir Alloh taoloning fazli har bir qaraganda yuraklarimiz eziladi. Va unga bir qarab, bir teginib, qo'limizni o'pib, yoki bir Ka'ba po'sh bo'lsa ham uni quchoqlab o'pish bir baxt. Inson qanday talpinadi? Va mana shunday ibodatlarni shu joyda qilganlar otalarini xuddi shunday ziyorat qilsin, aytganlarini qilsin, ularni peshonalaridan, otalarini peshonalaridan o'psin. Ularni xizmatlarini qilsin, ularga yangi kiyim, yangi taom, chiroyli narsalar olib bersin, xuddi shu savobni oladi va undan-da ziyoda. Olimlarimiz nega aytayaptilar? Ertalab turib otamizga bir chiroyli holatda bir qarab qo'yishlik 100 ming hajni, umrani emas, 100 ming hajni savobini beradi dedilar. Bugungi kunda ko'p joyda eshitayotgan narsalarimiz Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida ham bunday narsa bo'lgan. O'sha zamonda 1-2 bo'lib qolmasa umuman unaqa narsalar bo'lmagan. Qanday? Otalar farzandlari haqqidan shikoyat qilib kelgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam zamonalarida bu hadisni Jobir ibn Abdulloh sahih hadisda rivoyat qiladilar. Bir o'g'il keldi, otadan shikoyat qilib, "Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sizga bir shikoyatim bor." "Nima shikoyat? Kimdan shikoyat?" "Otamdan shikoyatim bor." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yuraklari ezildi. "Nima shikoyat? Men shuncha mehnat qilaman, shuncha yelaman, yuguraman, harakat qilaman. Uylarimga bir narsa yig'aman deyman. Otam mendan so'ramasdan, uni tejab tergamasdan tarqatib yuboradi. Berib yuboradi." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qaysi bir narsaga hukm chiqarsalar ikkala tomonni ham eshitardilar. O'g'il tarafni eshitdilar endi. "Borda" dedilar, "otangni chaqir." O'g'il bordida, "Ey ota, assalomu alaykum, sizni Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam chaqiryaptilar."
chaqirdilar. Yo'lda borayotgan vaqtlarida otani yuragi sezdi-da, juda xavotir olib, juda noqulay ahvolga borib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga yuzlandi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Sen buni molini so'ramasdan bundan ehson qilar ekansan yoki olib ishlatar ekansan yoki olib falon ish qilar ekansan" deganlarida otalari aytdi u yigitni: "So'rangchi, men uni qayerga xarajat qilayotgan ekanman? Uni singlisiga xarajat qilaman. Uni farzandlariga xarajat qilaman. Tog'asiga, ammasiga, xolasiga, qarindoshlariga olib bundan so'roqsiz bo'lsa-da, men olib ularga ehson qilaman, ularga xarajat qilaman. Toyinki farzandimni ishi yurishsin. Toyinki Alloh taolo bunga baraka bersin. Toyinki Alloh taoloni o'zi bunga yaxshilik bersin" deganda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'rnilaridan turib u o'g'liga qarata: "Bu sahih hadis. Anta mashhur hadis bu. Anta va maluka li abika. Ey birodar, ey bola. Seni o'zing ham, shu turishing ham, seni mol-u davlating ham hammasi otangniki aslida." Bu Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislari. Bugun 4 so'm pul quli pul ko'rgan bolalar nima deydi? "Men buni o'zim qilganman" deydi. Endi otasi qarib qoldi ularni. Endi quli ishga bormay qoldi. Nima deydi? "Bu meniki" deydi. Birodar, seni o'zing ham, turishing ham, seni mol-u davlating ham yoppasiga hammasi otangniki-ku aslida. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda aytayaptilar. Bugungi kunda Alloh taoloni o'zi panoh bersin, biz birovni yomonlamoqchi emasmiz, lekin shu joyda ota-ona mavzusida kelganda odamni ozgina asabi buziladi. Nima deydi? "Men deydi zakotimni deydi otamga bersam bo'ladimi" deydi. O'zi sen zakotdan bo'lgansan-ku o'zi. Otang senga o'zi zakotini beryapti-ku. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Endi bu endi boy bo'lib qoldi, otasida hech narsa yo'q. Uni ko'zicha otamga deydi, "Men zakotlarimni katta pulimni etib bersam bo'ladimi" deydi. Otaga zakot berib bo'lmaydi. Sen shu gapni aytganing uchun Alloh seni ko'r qilmayotgandan Allohga hamd bo'lsin, Allohga hamd bo'lsin, birodar. Bugungi kunda biz katta bo'ldik endi. Bizni kiyinishimiz bozordan emas, ko'chadagi magazinlardan bo'ldi, butikdan bo'ldi uni. Lekin otamizga etib berayotgan narsamiz, otamiz kiyayotgan narsaga bir qaraylik. Xor bo'ladi u banda. O'zi qanday kiyinsa, undan qimmatrog'ini otasiga olib bersin. O'zi qanday bugun kundalik xarajat qilayotgan bo'lsa, otasiga undan ko'prog'ini etib bersinki, dunyoda oq bo'lib qolmasin. Otalar sabrli ular. Tuppadan to'g'ri farzandlarini oq qildim demaydi hargiz. Lekin farzandim mana shunday ish qilishliklari oq bo'lishligiga sabab bo'ladi. Bugun otalarimizga quloq solmayapmiz bugun. Nima deyapmiz? "Otam bu zamonni tushunmaydi" deyapmiz. "Otam bergan maslahatlar ko'chaga to'g'ri kelmaydi" deymiz. "Otam bergan narsalar yoki otam biladigan narsalar hozirgi zamonaviy ilmga to'g'ri kelmaydi" deymiz. "Ey ko'cha, ey zamonaviy ilmni biladigan sen tirrancha. Sen ko'cha burningni oqizib yurganingda kim senga qaradi? Yoki bugungi kunda seni ko'chaga chiqarib qo'yib, orqangda turib seni haqqingga duolar qilayotgan kim? Sen bugun Alloh taoloni fazli ila ko'chada chiqib omading chopyapti, yamlamay yutyapsan. Buni sababi nima? Buni sababi orqangda otang seni duo qilayotgani, onang seni duo qilayotganligi. Ularni duolarini shaksiz, shubhasiz duolari ijobat bo'layotgani, birodar. Shuning uchun sen ozgina o'zingga kelib qol. Ozgina o'rinini bilsin. Bu holatni, bugungi kundagi bizlarni qilayotgan holatlarimizni bilib Alloh taolo 14 asr oldin Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga oyat nozil qildi. Bilardi Alloh taolo bizni qanaqaligimizni, ikki tinga qimmatligimizni. Bugun ota deymiz. Ota deya olmasak ham nima deymiz? Ota demaymiz. Chol qanaqa deydi? Bobo qanaqa deydi? Birodar, u aytish mumkin emas unaqa. Bundan oldingilar qiblagohim degan. Telefon qilamizda chol kampir qanaqa deymiz. Bobo uyda yuribdilarmi deymiz? Yo falon narsani bobo'ga oldim deydi.
Ko'p ko'rmizda, eshitganmiz-ku. Bu tabiiy narsa bo'lib qoldi. Yoki har xil narsalar, ruscha, inglizcha, qanaqadir narsalar deymiz. Yo'q, birodar, bunday bo'lmaydi. Bunaqangi narsalar hurmatsizlikka o'tadi aslini olganda. Otamizga qattiq tegadi. Birodar, otangiz telefon qilsa, qayerdadir, qayergadir bo'lsangiz, o'rningizdan turib odamlarni qo'ying atrofingizdagi o'zingizga o'xshagan 2 tinlik odamlarni. Otamiz telefon qilsa, ovozini o'chirib qo'yamiz, keyinroq gaplashamiz, zaril emas deymiz. Zaril birodar. Otangiz sizga huda-behuda telefon qilmaydi. Sizni oldiga chaqirmaydi. Qo'ying o'rningizdan turib ular bilan gaplashing. Nima deydi? O'rningdan turib gaplashasan-ku deydi. Birodarlaringiz, qo'ying ularni gapiga. Alloh taolo ularga ham otasini hurmat qiladigan darajada insof bersin, tavfiq bersin, odamgarchilik bersin. Bugungi kunda otasini, onasini hurmat qilmaydiganlar, qanaqangi hurmat? Hurmatini bugungi kunda qo'rqadigan odamimiz, rahbarimiz bor-ku, qo'rqamiz, soyasiga salom beradi. Yoki bugungi kunda qanaqangidir ishini bitqazadigan odam qanaqangi hurmatli? Uni ham qo'ying. Ertaga umraga, hajga borganda Ka'bani mana internet tarmoqlarida, televizorlarda ko'ring. Ka'bani atrofini aylanib, Ka'bani xohlagan bir devorini o'paman deyishlikka qanaqa navbat? Mana shu darajada otangizni, onangizni hurmat qilmaguningizcha birodar, dunyoda hurmatingiz yo'q sizni. O'qing, to'rtta birodaringizni orasida Alloh sizga mansab bergan bo'lsa, sizga lagambardorlarni qilayotgan hurmatini qo'ying. Ularga aldanmang birodar. Hurmatda bo'lganingizda ham, mansabda bo'lmaganingizda ham otangiz sizga, onangiz qanday mehr ko'rsatadi, xuddi shunday mehr ko'rsating. Allohni fazlidan umidvor bo'ling. Shu holatni bilgan Alloh taolo Qur'oni Karimda nima dedi? Va qaza robbuka alla ta'budu illa iyyah va bil validayni ihsana. Robbingiz o'zigagina ibodat qilishlikka buyurdi. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'ziga ibodat qilishlikni buyurdi. Faqat Allohga ibodat, itoat qilamiz. Allohga sig'inamiz, Allohdan so'raymiz. Va undan keyinchi Alloh taolo Qur'onda aytayapti. Faqat Alloh o'ziga ibodat qilishlikni buyurdi va bil validayni ihsana. Va ota-onalarga yaxshilik qilishlikni buyurdi. Demak, Allohga itoat qilganimizdan keyingi itoat qiladigan zot kim? Ota-ona, rahbar emas, boshliq emas. Ota-onangizga itoat qiling. Undan keyin qolganlar. Rahbar bo'ladimi yoki qanaqangidir tashkilotlar bo'ladimi, bemalol. Ota-onaga itoat qiling. Ota-onani hurmatini joyiga qo'ying. Ota-onani e'zozlang. Ota-onaga kerak bo'lsa, ularni ehtiromlarini go'zal maqomda qanday darajada qilib bilasiz? 100%. Boshqa imkoniyatingiz yo'q. Mana shu darajada har kun itoatlarni qilish kerak. Hurmatlarni qilish kerak, xizmatlarni qilishlik kerak. Ishxonaga kelganingizdan keyin bir narsa bor qoidada. Xuddinki birinchi kun ishlayapman deb ishlang. Inson birinchi kun ishga borganda nima qiladi? Hamma narsani o'rganishlikka harakat qiladi. Biror bir narsani qo'ldan chiqarmaslikka harakat qiladi. Demak, ishlash jarayonida xuddi birinchi kun ishlayotganda ishlang. 10 yildan beri ishlayapsiz aslida, lekin xuddi birinchi kun ishlayotganda ishlang. Xo'p, ota-onaga kelgandachi? Ota-onani xizmatini qilayotgandachi? Eng oxirgi kun ularni xizmatlarini qilyapman deb o'ylang. Bundan keyin qila olmayman deb o'ylang. Va shu kun qo'lingizda qanaqangi 100% imkoniyatlar bor, maksimum uni ishlating. Chunki ertaga yo siz bo'lmasligingiz mumkin yoki ular bo'lmasligi mumkin. Ularni xizmatlarini har kun eng oxirgi kun qilyapman deb o'ylab oliy maqomga chiqarib qiling. Oyatning davomida imma yablug'anna. Xo'p, ota-onaga qanday endi qachon xizmat qilamiz biz? Alloh taolo vaqtini ham aytayapti. Vaqti qachon? Indaha imma yablug'anna indakal kibar. Endi ularning yoshlari katta bo'ldi endi. Ko'zlarining nuri ozgina pasaydi. Qo'llaridagi quvvat ketdi.
yürüyüşlerdeki saldamlik, salobat ketti, soç sakallarına oq tüştü. Endi ular katta bo'ldi. Endi ularga inson, o'g'il, farzandlar, qizlar yaxshilik qilishligi. Yaxshilik qilishlikdan oldin qanday bo'lishlik kerak? Alloh taolo Qur'onda aytayapti buni. Va la taqul lahumo uffin. Ularga uf dema. Mufassirlarimiz o'zlarining tafsir kitoblarida, muarrixlarimiz o'zlarining kitoblarida, olimlarimiz o'zlarining naqllarida aytadilar, Alloh taolo nega aynan Qur'oni Karimda fala taqul lahumo uffin. Fala degani batahqiq. Ya'ni huruful muqattaat, ya'ni batahqiq albatta sen batahqiq ularni oldilariga bo'lsang uf dema. Qanaqangi holatda ishing bo'ladimi, tijorating bo'ladimi, kasalliging bo'ladimi, qanaqa bo'lishligidan qat'iy nazar. Ota-onani oldidamisan, umuman uf demagin, deyapti Alloh taolo Qur'oni Karimda. Nega Alloh taolo uf so'zini Qur'onda keltirdi? Olimlarimiz aytadilar, inson ko'pincha uch holatda uf deb o'radi. Birinchisi, yomon badbo'y hidni ko'rganda uf deb o'radi. Buncha sassiq deydi, bu buncha badbo'y deydi. Ikkinchisi, og'ir narsani ko'targanda uf deb o'radi. Uchinchisi esa farzandimi, do'stlarimi, qanaqangidir behuda gaplar zeriktirib yubordiki, gap ko'payaverdiki, uf ey to'xtanglar deydi, zerikib ketdim deydi men. Mana shu holatda uf deb o'radi. Shunda olimlarimiz talqin qilib aytadilar-ki, ota-onamizni oldida biz uf desak, ota-ona o'ylaydi, endi biz qaridik. Qaraganda bizlardan kelayotgan qanaqangidir noxush hidlar farzandimni burniga yoqmadimi deb o'ylaydi. Undan xijolat bo'ladi. Shuning uchun uf demang. Boshqa masalalaringiz bor, dunyoviy tashvishlaringiz bor. Qiynalgansiz, ota-onangizni oldiga olib kelmang birodar. Ikkinchi, og'irlik sezganda uf deydi. Agar uf deb orsak, ota-ona ikkinchi o'ylaydi. Biz endi qarib qoldik, hech qayerda ishlamaymiz. Oladigan pensiyamiz o'ziga yarasha, hayotimizga yetmaydi. Farzandim biz uchun shuncha xizmat qilyapti. Dorisi bor, darmoni bor, doktori bor, u bu narsa yegimiz keladi. Demak, farzandim qiynalib qolibdi, uf deb ordi deydi. Va uchinchisi esa ota-onamiz nima deydi endi? Ko'chaga ko'p chiqmaydi biz bilan. Xuddi bizdek biz vallomat bo'lganmiz-ku, zamonaviy ilmlarni, har xil gaplarni bilamiz. Endi ular bugungi kundagi texnologiya, bugungi kunda xabarlardan yiroq eski gaplarni gapirib yuradi. Tog'ang unda edi, o'tgan yili unda edi deydilar. Xo'p, deyotgan vaqtda mabodo uf deb orsak, meni gapim buni zeriktirib yubordimi deb o'ylaydi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda ota-onamiz bizni oldimizda xijolat bo'lmasligi uchun ularni oldida biz uf demasligimiz kerak. Qanaqangi muammoyimiz bor, ko'chada tashlang. Onangizni yoki otangizni oldilariga erkin qush bo'lib, xursand bo'lgan holatda kiringda ular bilan suhbatlashing. Bugungi kunda otalar shikoyat qilib keladi. Na'uzu billah. O'g'lim keladi deydi har hafta yakshanba kuni. Qoldirmaydi. Har hafta yakshanba kuni bizani uyimizda. Yarim kun keladi. Soat ertalab 10 da keladi. Biz bilan inshaalloh abed qiladi, peshinni birga o'qiymiz, undan keyin chiqib ketadi oilasi bilan. Xo'p, nima shikoyat unda? Har hafta kelayotgan bo'lsa, bizga moddiy mablag' ham beradi, mashinalar olib bergan, uylar qurib bergan, pullarimiz alhamdulillah. Har yili 2 marta chet elga borib dam olamiz. Kiygan kiyimimizni hammasi qimmat do'konlardan. Onasinikini ham meni ham. Biror joyda bizni kam yoki bugun pulimiz tugab qolgan joy yo'q. Kelib bizlarga oy davomida 5000 dollarlab bizga qo'limizga tutqazadi. Lekin domla kerak emas, deydi. Nega desam, nima bo'lyapti, nima holat bo'lyapti desam, keladida assalomu alaykum va alaykum assalom qo'li ikkita telefonida qaraydi, telefonda gaplashadi, ko'chaga chiqadi, ichkariga kiradi, gaplashadi, asabiylashadi, unga buni buyuradi, undan buni oladi. Kimdir uyimizga kelib bir narsa beradi, o'sha mehmoni bilan yarim soat ko'chada qolib ketadi.
ikki qo'li telefonda na ovqat yeganimizni bilamiz, na o'g'limiz oldimizda turganini biladi. Kerak emas deydi bunaqa. Ayting deydi, bizni oldimizga kelganda yarim kun telefonni ishlatmasin deydi. Biz uni har bir og'zidan chiqayotgan gapga muhtoj bo'lamiz. Nima aytarkin, nima derkin? Shuncha o'g'lim harakat qilyapti, biz uchun mehnat qilyapti deymiz. U bir narsalar bilan ovora bo'ladi-da, yarim kun juda tez o'tadi-da chiqib ketadi shu bilan deydi. Qarayapsizmi, nima narsaga ota-ona e'tibor beradi? Birodar, bugungi kunda sizni ayolingizga, sizni do'stingizga, sizni o'rtoqlaringizga, sizni qo'shningizga, sizni atrofingizda yurgan, sizni ko'tar-ko'tar qilib yurganlarga pulingiz kerak, ehsoningiz kerak. Ularga beradigan narsangiz kerak. Birodar, ota-onangizga umuman sizni hech kimligingiz, qanaqa mansabda ekanligingiz, pulingizni qanchaligi kerak emas, umuman muhim emas. Ota-onangizga siz muhim. Sizni og'zingizdan chiqayotgan gap muhim. Sizni bugungi kunda nastroyingiz muhim. Shunday ekan, o'zingizni yig'ishtirib oling. Behurmat qilmang. Ularni oldilarda yarim kun telefon ishlatmasangiz, dunyo buzilib, osmon yerga kelib yopishib, ertasi kuni qiyomat bo'lmaydi. Sizni bugungi kun yarim kun har haftada otangiz, onangizni oldida bemalol xotirjam faqat ular bilan suhbatlashib, gaplashib o'tirishligingiz, ertaga shirkatlaringiz, do'konlaringiz sizni vallomat narsalaringizni kasot holatga keltirib qo'ymaydi. Shuning uchun o'zingizni yig'ishtirib oling. Ota-onalar, bizni oldimizda mana shu narsani shikoyat qilib kelishligi sizni oq bo'lganingiz. Tushuntiraymi nima uchunligini? Agar bugun otangiz, bugun onangiz ertalab turib xohlagan gapini, xohlagan bor-ku, xayolida nima bor? Shuni sizga gapira olmasa sizni oq bo'lganingiz shu. Demak, otamiz gapirayotgan gapida filtr qilyaptimi? Bu gapni aytsam o'g'lim xafa bo'ladi. Bu gapni aytsam buni kelinga aytib qolsa bizni uyimizga kelmay qo'yadi. Bu gapni aytsam farzandini injiqlik qilayotganligini aytsam ertaga farzandini olib kelmay qo'yadi. Masalan, farz otamiz yoki onamiz aytayotgan gapini miyasida tanlayaptimi? Siz oqsiz birodar. Qayerga borsangiz boring. Siz dunyoda zo'r bo'lishligingiz mumkin, erta qiyomatda do'zaxiy bo'lasiz. Dunyoda zo'r bo'lishligingiz ham bugungi kunda ota-onangizning duolari bilan. Ertaga xor bo'lasiz ota-onangiz o'tgandan keyin. Ota turib, ona turib, ertalab uyqudan uyg'onib xohlagan gapini sizga filtrsiz, xohlagan tempda yoki baqirgan holatda, past holatda, o'tirgan va turgan holatda ayta olmasa sizni oq bo'lganingiz, siz o'zingiz xarakteringizni ko'rsatganingiz uchun ularni oldida arazlaganingiz, tumshug'ingiz, kayfiyatingizni ko'rsatganligingiz uchun ular gapni tanlaydigan bo'ladi. Demak, ota-ona gapni tanladimi, birodar, siz oq bo'ldingiz. Ota-ona tanlamasin, xohlagan gapini gapirsin. Bugun ertalab turadi-da, yo'q, men ovqat yegim kelmayapti. Xo'p, men falon joyni falon narsasini yemoqchiman desa. Xo'p, ketdik. Ishim bor, men majlisim bor, siz bir kun olding aytsangiz bo'lmaydimi degan gaplar bo'ladi. Kechagina ko'chani ovqatini keltirdim-ku desangiz. Yo'q birodar, unaqa emas. Bo'ldi, xo'p, tamom. Alloh taolo bizga namoz o'qi dedi. Ha? Biz nima deyapmiz? Nimagami? Nimaga desak kofir bo'ladi odam. Bo'lmaydi. Nimaga namoz o'qishligimiz? Yo'q, Alloh aytdi, bo'ldi, qilish kerak. Xo'p, ota-ona aytdi. Nega Alloh taolo faqatgina o'zining ibodatini birinchi aytib, undan keyin ota-onani keltiryapti? Ota-onani ham gapi muhokama qilinmaydi. Qilinadi u. Xohlagan narsasini qo'yib berish kerak qilsinlar. Bugungi kunda qo'ng'iroq qilib, "Men falon narsani yegim kelyapti. Men bandman, men hozir mehmonlar bilan o'tirib qoldim." Siz nega har kun meni ovora qilasiz? Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Itoat qilish kerak. Xuddi shunaqa itoatki, bo'ldi, boshqa narsa ko'zimizga ko'rinmasligi kerak. Shu ishni qilish kerak. Alloh taoloning fazli bu. Bu Alloh taoloning biz u sizga bergan imkoniyatlari shu. Ota-onalarimiz jannat eshiklari.
birlari vafot etgan bo'lsalar, demak eshikdan kirishlikni 50% yopildi. Jannatga kirishlikni 50% bor. Onamiz yoki otamiz tirik. Shunaqa ishlarda bardavom bo'laylik. Bugungi kunda biz ota-onalarimiz bizlarga har xil gap gapira olmayapti bugun. Xafa bo'lib qoladi deyapti. Bugun puli yo'qdir deyapti. Chunki biz ishimizda noliganmizda oldida. Falon narsani olib ber desa, o'ziga pul kerak bo'lib qolgan bo'lishligi mumkin. Xo'p, shunga sabr qilay, keyingi oy olaman deydi yo o'zi keltirib qolar deydi. Unaqa qilmang, unaqa holatda siz munosabat tutmang ota-ona bilan. Har zamonda ularni hollardan xabar oling. Yolg'iz holatda, ko'chaga chiqargan holat, nima gapingiz bor? Nima xohlaysiz? Nima olib beraylik? Biz qanday bo'laylik? Biz yana nima ishlar qilishligimiz kerak? Degan maslahatni soling. Ular aytsinlar bizga. Va aytganlaridan keyin darrov qiling. Nega og'irlik qilib qolib, men aytgandan keyin pulini jamlab, qanaqangida narsalardan o'zini cheklab shu ishni qildi deb o'ylamasinlar. Siz qiling, ota-onangizga qiling. Alloh taoloni o'zi shunaqangi sizni badavlat qilib qo'yadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda yas'alunaka madza yunfiqun qalu ma anfaqtum min khayrin fa validayn wal aqrabin. Ihson to'g'risida savol berildi. Qanday ihson qilishligingiz so'raldi. Albatta, nimagaki ihson qilsangiz avval ota-onadan boshlang. Undan keyin aqrabin واليتامى والمساكين وابن السبيل undan keyin qarindoshlar, qo'shnilar, musofirlar, yetimlar, birinchi kim? Ota-ona. Eng ehsonimizga, eng chiroyli sovg'amizga arziydigan o'shalar. Shular borki, shularning duolari borki, bugun yilib yuguryapmiz, omadimiz chopyapti bugun. Bugun omadi chopmayotganlar. Omadi chopmayotganlar. İşi kasodga uchrayotganlar. Bugungi kunda bankrot bo'layotganlar. Bugungi kunda ishdan haydalayotganlar. Bugungi kunda qanaqangidir dunyo miqyosida baloga, qiyinchilikka qolib ketayotganlar ota-onasi bilan muammosi bor. Aniq bu. Olimlarimiz aytadilar, davlating kundan kunga oshib ketmayaptimi? Kundan kunga boyib ketmayapmizmi? Demak, ota-onamiz bilan muammoimiz bor. İlmimiz kundan kunga oshib bormayaptimi? Ustozimiz bilan muammoimiz bor. Mana ikkita narsa. Bugungi kunda ishimiz zo'r yurishligi uchun reklama kerakmi? Yo'q, birodar, qo'ying u reklamani. Otangizni boring, bir joyga ziyofat bering, chiroyli kiyim olib bering, yaxshilik qiling, oldilarda bo'ling, oyoqlarini yuving, peshonalaridan o'ping. Xizmatlarni qiling qo'ldan kelgancha. Ertalab barvaqt turib chiroyli tansiq taom ertalab bo'ladigan mana tut pishganda tut olib bering, ertalab nahorda qaymoq olib bering, issiq non olib bering, birga kulishib dasturxonda o'tiring. Hech narsa kerak emas birodar. Sizni tijoratingiz, mansabingiz shamolday tepaga uchadi. Bugun bunday bo'lmayotganlarni uyda ota-onasi bilan muammosi bor. Ota-onalari vafot etganmi? Ularning haqlariga duo qiling. Qabrlarini borib ziyorat qiling. Ularning nomlaridan ehson bering. Shu mana ota-onaning roziligi. Yana kerakmi? Ota-onalar vafot etgan bo'lsa, amakingiz bor otaning o'rnida. Onangiz vafot etganmi? Xola bor otaning o'rnida. Ular ham vafot etganmi? Otalarimiz, onalarimiz hurmat qiladigan odamlar bor edi. Qo'shnini qanaqangidir boshqacha hurmat qilardilar. Urtoqlarini qanaqangidir yaxshi ko'rardilar. Ularni ziyoratlariga boring. Ularga bir ehson eting. Otamni do'sti edingiz ding. Onamni dugonasi eding ding. Siz uzoq qarindoshimiz, onam sizni boshqacha yaxshi ko'rardilar deng. Ehson bering. Undan keyin o'zgarishni ko'ring, birodar. Shuning uchun bugungi kunlarda ota-onalarini hurmatsiz qilayotganlar yoki bugun Alloh taoloning fazli ila ota-onasini hurmat qiladi-yu, mavzu boshqa joyda. Saudiyada bo'lgan holat, tilla do'konda, tilla do'konni sotuvchisi, müşteri aytayapti. Bir kun bir oila keldi, ona bor, o'g'il bor, ayol bor, xotini bor, bitta nevara bor. Ona yetaklab turibdi, nevarani onasi yetaklab turibdi. O'g'il xotiniga 6000 riallik, taqriban 2000 dollar turadi. 2000 dollarlik tilla tanlayapti,
ona ham keldida bitta uzuk 2,5 ming riyolga. Ya'ni 2,5 ming riyol taxminan bir 800 dollar bo'ladi. Shunaqa tanlab qo'ydi. Va nevarasini yana tilla magazinni har joyida o'ynatib yuribdi. Erkak keldida 6 ming riyallik ayolni tanlaganini oldida va aytdiki, ana u ayol sizni onangizmi? Ha, onam. U kishi ham bir narsa tanlab qo'ydilar. U kishi u narsa uncha qimmat emas. Qimmat emas. Mana shu tanlaganlari deganlarida, "Yo'q" dedi, "meni boshqa pulim yo'q" dedi. U kishi qari bo'lsalar, uzuk nimaga kerak dedi u kishiga. Deganda sotuvchi hayron bo'ldi. "Xo'p" dedi-da, 6000 riyal pul berdi-da, ayoli to'xtatdi, "To'xtang" dedi. "Oyjonga, onangizga ham olib beraylik. Onangiz-ku, qaynanamiz-ku, menga olib berdingiz, u kishiga qanday endi olib bermasak?" dedi. "O'zi uncha qimmat narsa emas-ku, olib beraylik" dedi. Shu joyda nima fikr keladi bizda? Ayol soliha ekan deymiz-da. Ha? Ayoli soliha ekan, ayoli yaxshi ekan, eridan ko'ra ancha aqlliroq ekan deymiz. Yo, men bunday o'ylamayman. Nima deydi oxirida? U kishiga ham uzugini olib berish kerak. Farzandimizga boshqa kim qaraydi unda? Biz ishga borsak deydi. Maqsad nima? Demak, xotinni kuyayotganligi nimadan? Hozirku bu qimmat narsa emas, olib bermasangiz xafa bo'lsalar, bizni bolamizga qaramasalar, o'zi bog'cha bir oyligi 500 dollar-ku, olib bering, men minnatgina uzuk olib berdik deb onangizga qaratamiz o'g'limizni deydi. Aslida unday emas. Aslida musulmon qanaqa bo'ladi? 6000 riyallik ayoliga olib berdimi? Berdi, olib beraversin, muammo yo'q. 10000 riyallik onasiga olib berishli kerak. Ayolidan qimmatrog'ini olib berish kerak, birodar. Ayolimizga bugun 100 dollarga ko'ylak olib beryapmizmi? Onamizga kerak emas u ko'ylak. Lekin undan qimmatrog'ini onangizga olib bering. Onamiz kiymaydi, pulini yetib bering. Xotinimga ko'ylak olib berdim 100 dollarlik. Sizga mana bu 200 dollarlik. Xohlasangiz ko'ylak oling, xohlasangiz bir narsa oling. Men unga olib berdim. Allohning oldida qanday javob berasiz? Ayolingiz onangizdan qimmat kiyim kiysa. Ko'rmaysizku siz, birodar. Bugun mashinalarimiz bor. Nima deymiz? Otamizni ko'zi ko'rmaydi deymiz, yaxshi ko'rmaydi, hamma joyiga turtib surtib yuradi. Otamizga deymiz, matizam bo'laveradi deymiz. O'zi katta qimmat 50 ming dollarlik mashinada yuradi. Ey birodar, seni yer yutmaganiga shukr qil. Sen otanging, otangdan qanday qimmat mashina minasan? Men hayronman. Otam hayda olmaydi. Hayda olmasa haydovchi olib ber. Uyga yetib qo'y, haydamasa ham chang bosib yursin. Sen otangdan qanday qimmat kiyim kiyasan, birodar? Sen qanaqangi erkaksan? Birodar, subhanalloh. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Qizlar bugun, ayollar, tarozimiz qayerda bugun? Bizlarni jannatdan umidimiz yo'qmi? Bizlarni savobdan umidimiz yo'qmi, birodar? Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Ularni duolaridan biz shunday bo'ldik-ku. Mashin haydaydigan bo'ldik, bugun qimmat kiyim kiyadigan bo'ldik, birodar, bugun. Endi kelib, bular endi qari, ular eski zamonning odamlari, bular endi ko'chani tushunmaydigan bo'ldi. Yo'q, siz unda o'ylamang. Juda yaxshi tushunadi ular. Faqat bildirmaydi. Duo qiladi, o'g'limga bir og'irligim tushmasin deydi. O'g'lim qiynalib qolmasin deydi. Siz boring, Allohda oldilaridan o'ting. Bugun juma, hamma ishni tashlang bugun. Oldilariga boring, yalining, nima xohlaysiz deng. Yuragingizdagi bir narsalar ayting, men qilay o'shani deng. Shuni sharofatidan Alloh taoloni o'zi biz sizga fazil beradi. Shunda yaxshilik beradi. Shunda martabamiz oshadi. Shunda ishimizdagi tugunlar ochilib ketadi. Alloh taoloni o'zi barchalarimizga ota-onalarimizni xizmatlarini qilmoqligimizni Allohning o'zi hammamizga nasib qilsin. Alloh taoloni o'zi hammamizga yaxshilik bersin. Ota-ona mavzusida soatlab, kunlab, yillab gapirsak, voqealar, mavzular, hadislar, hayotiy narsalar juda ko'p. Lekin hayotda qanday insonni o'zi bir xulosaga kelishligini insonni o'zi o'ziga havola. Albatta har doimgidek xulosa o'zimizdan.
qanday bundan keyin qadam qo'yishlik o'zimizdan. Va Alloh taoloning fazlidan, Allohning marhamatidan, Alloh taoloning biz sizga bergan iymonidan. Alloh taolo har birimizni iymonlarimizni mustahkam holatda qiblagohlarimiz, dunyodagi jannatlarimiz, tirik jannatlarimiz, onalarimiz, otalarimizni Alloh salomat saqlab, vafot etgan bo'lsalar ularni Alloh mag'firat qilib, Alloh taoloni o'zi ularni sharofat barakotlaridan dunyo va oxiratda biz sizni saodatli bandalaridan qilsin. Alloh taolo hammalarimizga yaxshilik va fazilatni dunyo va oxiratda saodatli bandalar bo'lmoqligimizdan Alloh taoloni o'zi iymonlarimizni ziyoda qilsin. Siz aziz jamoatdan duo talab, Ramazon bobo shifo talab ekanlar, Abdug'ani aka oila a'zolari haqlariga duo talablar. Hurmat opa shifo talab ekanlar, Nodir Alisher akalarimiz siz aziz jamoatdan duo talablar, O'tkir aka, Firdaus aka siz aziz jamoatdan duo talablar. Alloh taoloni o'zi barcha duo talablarimizni duolarini ijobat aylasin. Kimnidir ota-onasi yoki onasi yoki otasi vafot etgan bo'lsalar, Alloh taolo ularni mag'firat aylasin. Bizlar ham inshaalloh qiblagohimiz vafot etganlar ularni haqlariga siz aziz jamoatdan duo talabmiz. Alloh taolo ota-onalarimizni go'zal xizmatlarini qilishligimizni Alloh hammamizga nasib aylasin. Alloh taqdir qilsin. Onalarimiz, ota-onalarimizni mukammal xizmatlarini qilgan holatda jannatga kirmoqligimizni qo'llaridan olib, inshaalloh hajlar, umralar qilishlikni, bir chiroyli joylarga olib borishlikni Alloh hammamizga nasib aylab, unga Alloh o'zi quvvat bersin, imkoniyat bersin, Allohni o'zi ilhom bersin. Shunga Alloh taoloni o'zi hammalarimizni taqdir aylab, Alloh taolo hammamizni dunyo va oxiratda saodatli bandalar qatorida bo'lishligimizni Robbim nasib qilsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir, bi rahmatika ya arham.